Qayumov rahmatli olamdan o'tib ketdilar. Alloh rahmat qilsin. Juda uzoqlarga to'yga borardik birga. Aka, o'rtoq bor degan kim bu? Jalloboddamiz. Aka, o'rtoq bor degan kim bu? Сразу Shuhrat akam rahmatli mana dedi. Assalomu alaykum, aka, tuzukmisiz? Nima gap? To'yda o'rtasida bitta aka keladi-da, ashunga indamay qo'yaverasiz. Sal nimaroqda? Aka, biz respublika bo'yicha yuramiz. Kim bo'lsa ham kelaversin. Deyishimga to'yni yarmida bitta aka keldi-yu. Ko'ylakni oldi ochiq. O'sha tog'ni uchidagi bolalar. Qalaysan deb qo'lni qisib o'ynatdi birpas. Bo'ldi, bo'ldi, aka, bo'ldi, bo'ldi, aka, hop. Bo'ldi, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, qo'yib yuboring, aka, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Aka, unaqa qilmang. Ay! Qo'limni oshiydigan qilib qo'ydi.